Assalomu alaykum. Mening ismim Olimbayev Olimbay. Men Data o'quv markazida ofis dasturlash yo'nalishi bo'yicha 2 haftadan beri o'qib kelyapman. Men 2 hafta oldingidan dum o'zgardim. Hozirda ko'p narsalarni bildim. Ofis dasturlari bo'yicha ko'p narsalarga ko'nikmalarga ega bo'ldim. Ularda Word'da ishlashda ancha narsalarni bildim. Klaviaturani ko'p sirini bildim, oldin bilmasadim. Klaviaturani ko'p sirini. Qiziqarli resume bizga hozirda Excel, Word, QR kodlash ustida ishlatibmiz. Shuni o'rganibmiz hozirda. Men o'zimni 5 yildan so'ng yo 6 yildan so'ng o'zimni bir yaxshiroq joylarda, masalan, bank, ofisli bir akkurat yerlarda ishlashni xohlayman. Men o'zimni motivatsiya oladigan odam o'zim deb his qilishni istayman.